Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, birodarlar. Boqma qo'chqorlardan juda ko'pchi so'raganda, akalar yemayman dalani haqiqiy qo'chqorlari, ikkitishlari va pashtiyami? Ha, ikkitish, ha, ikkitish. Do'xolasi zo'rlardan kelgan akalar. Ichida 3-4 ta qo'zisi bo'lmasa, hammasi ishimizdir. Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Muhriddin jon ukamizning xonadonlariga ham biz. Shu arda kuniga xudo xolasa bugun payshanba 23 May 2024 yil. Qo'zilar va qo'chqorlar kelgan akalar. Katta qo'chqorlardan va bu yilgi qo'zilardan kelgan. O'pisoni 150 tami? 150 ta qo'y bor. Kattalar nechta boqmalar? Bu 36 ta. Bu 36 ta rasa boqadiganlar. Hammasi rasa. Qurbonlik va yaqin qurbonlikni o'rniga boqaman deganlarga, qurbonlikkacha ham boqaman deganlarga juda bir go'zal variant tayyorlar kelgan. Shimizgan bular hammasi endi buzadi. Yo, hammasi buzmagan, ich buzgan ichida qo'zisi ham bor. Bo'yi 75-80 atrofida ekan, ha? Ha, 80 chiqaveradi xotirjam. Kilolari qanaqa? 55-60 chiqami? Kilosi ha, 55-60 chiqaveradi kilosi. 55-60 akalar. Rasa yemdek akalar. Endi hozir tortib, bojaka tortib, bo'yini o'lchab beraylik desak, unda vaqtimiz ko'p ketib qoladi, qo'y serobdi. O'shanga taxmin aytib ketyapmiz, keyin o'lchab, kilosini bilib beraveramiz, ha? Tashab beraveradi. Ha, bejizol. Akalar, xudo xolasi o'ta arzon narx. O'sha 80 ga olishaversin bo'yini. Kilosi ham 55 dan kam chiqmaydi, xudo xolasi. Nuqsoni yo'q, ha? Yo, xudo xolasi, hammasi sog'lom. Hammasi zo'rak akalar, yaldirab. Umuman akalar yemayman ekan, dalani tog'da qo'ylar akalar, hammasi dalaniki. Biro yemaysa, xudo xolasi o'zini ko'rsatadi. Ko'rmagan ekan. Makka bular uchun hozir yangilik bo'lib turibdi. Narx qancha aka bularda? Hoji aka, bugun tas-tas o'pitimga narxini aytamiz, imkoniyat darajasida tushib beramiz. Boqadigan ishqozlari ko'p, bittada oladi, juda ko'pchi so'raganda. Qurbonlikdagi topa olmay qolyapti, bunaqasini. Qurbonlikdagi hamma o'rniga sotib olgandan keyin o'rniga topish qiyin bo'lyapti. O'shanga tushyapti, qurbonlikdagi sotsangiz ham boqqanlar akalar normalni pulga sotsangiz bo'laveradi. Muridan qanchadan qilib berasiz ularni? Hoji aka, o'pitimga beradigan narximni aytaveray, buni yaqin aytaveray. 100 ming tushib beraman, 50 ming tushib beraman, mana qilish keragi yo'q. 2.5 million aytib, aka tushamiz deb o'tirmang. Masalan, ha, misol. Buni 36 tasini bitta olishsa, 28 dan qilib beraman. 2.800 dan. Ha. 2.800 dan. Beradigan narximiz shu. Dastlabkasi Samarqandgacha bor. Samarqandgacha yetkazib berasiz. Ha. Ha? Ichida. Ha, qilib beraman. Bormi, bo'ladiganini aytdingizmi? Bo'ladigan aytdim. Hozir endi 3 million desam bo'laveradi bu. Qo'ylar ko'ryapsiz. 3 million ozdan kam bor deyish kerak-ku, 28 dan beraman. 2 million. Jullar aka yuvilmagan, jullar o'sha kiripiricha chiqarilyapti aka mana. O'zi qo'ylar sifati aytib turibdi. Bularda aka jurni yana bitta mashinkada qirib turibdi, yuvintirib qo'ysa, yig'ladim akajon meni boqing degan qo'ylar bo'ladi, xudo xolasa. O'sha 2 million 800 ming so'mdan Samarqandgacha olib berasiz. Ha, xudo xolasa Samarqandgacha olib berasiz. Ha, yarimini olsa ham qilib beraveraman, ana shu yerda bonus. Ha, shu yerda bonus. Endi bitta ikkita olaylikda qanchadan bo'ladi, masalan, kishidan kattasi olishimga har xil. Bitta ikkita olsa, o'sha narxini kelishamiz, 100 ming plus, 100 ming minus bo'laveradi. Orasi, ha? Ha. 100 ming aqa-baqa bo'lar ekan, agar tanlashingizga qarab turib. 100 ming ikkita, uchta ichida shoqi bor bor ekan. Hoji aka, 10 ta olsa 50 mingdan qo'shamiz ustiga olma. 10 ta ichidan terib olaman desa, 100 ming emas, 50 mingdan qo'shib beraveramiz. 10 ta olsa, ha? Umuman akalar rasa boqadigan variantlar. Agar imkoniyati bor odam aka, hammasini olsa yutadi. Qo'ylar вообще zo'r. Qo'zini narxida bo'lyapti. Hammasini Toshkentda tog'alar juda ko'pchi so'rashgan. Topib ber. Qo'zini narxida, xudo xolasa. Ana, agar suyagi bor. Bu yilgi sezonga normalni bonus bu. Xudo xolasa. Xudo xolasa, Alloh barakasini bersin. Birodarlar, qo'chqorlarning gullaridan mana. Quloq butunmi bular, Muhriddin? Quloq hammasi butun hoji aka, bir kishini qo'yi. Jonivorlari. Muhriddin jon deb manur qo'yishdi. Belgita endi tanuvli. Nechta soni buni? Bu 55 ta hoji aka, ichida 2 ta urg'ochisi bor, 53 ta qo'chqori bor. 53 bosh qo'chqor, 2 dona sovlig'i bor. Ha, ichida 2 ta sovlig'i bor. 4.5-5 oylik ekan, ha? Ha, 4.5-5 oylik. 70 plus minus. To'g'rimi, adashmadim? Ha, 70 plus minus. 70 yuqoriroq ham bor, pastroq ham, ko'p 70 chiqadi lekin. Ammo hammasi zo'r ekan, yaltiroq. 70 ga hisoblab olish kerak. Chuqurlar, barmoqlar yarabarasi yo'q akalar, yo'tali yo'q. Sog'lom. Uji qo'l sizdan ham tugab qolyapti, bundan sekin uji. Bug'doy sezonidan keyin har yilda to'qligi o'tib, sekin qo'zilar katta bo'ladi. Har kelganda qo'zilar katta bo'lib kelaveradi, endi joni pishib. Qo'zilar qarang, ha, haqiqatan. Xoshi boraveradi endi, to'g'risini aytganda. Qanchaga berasiz ularni? Hoji aka, o'pitimga endi baribir, ha. Ha, endi o'pitimga aytasiz, yaqin qilib aytaveraman. Issiqda qiynamang odam. Bo'ladigan qilib aytaman. Bo'ladiganini aytaveraman. 1 million 800 mingdan. Mana. Bir joyda. Bir joyda. Ha, 2 million 19 deb baland narx aytganim yo'q mana. 18 dan. Xolis aytib qo'ying, aka, baland aytayotgan bo'lsam aka. Ha. 18 18 dan beraveramiz. Vashi yaxshi bo'ladi. Hammasini olsa kami bor. Aytganingizga sotmaysizmi? Hammasini olsa hayriga o'tib beraman, chiroyli qilib. 10 ming, 20 ming emas, chiroyli qilib o'tib beraman. Mana, hammanikini chiqarganda
talashib 100 ming 200 ming talasa, bunikidan nima talashib? Bunga nima degani videodan oldin bo'lishni aytaman aka. 2 million deb siz 100 ming, men 100 ming tushmayman deydi. O'shaning uchun bo'lishni aka, mana 1 million 800 dan xayri bor. Kelasiz, bitta ikkita oladiganlar kelinglar, akalar ustida tanlang, tushib beradi akalar. Hech qachon 18 degan bilan 18 sotib qo'ymaydi. Kattarog'i bor, kichikrog'i bor. Masalan, endi arirog'i bor, dumbasi katta. Endi hammasi bir xildagi emas. Tushib berasa, to'g'rimi? Xohlasam, tushib beraman. Optimga olasiz, tushib beraman. Shuncha qo'ydi, masalan, olib kelar, chiqaramiz. Bir haftada bo'lmadi degan 2 marta bo'lsa, bir haftada 3 marta ham chiqaramiz. Shuncha qo'y keladi, masalan, sotilgan uchun chiqaradi. Bo'lmasam, qolib ketadigan bo'lsa, umuman olib kelmaydi. Xohlasam, narx behijolat, hoja aka. Xohlasam, akalar. 19 beraman deb qo'ya, endi ko'ryapmiz, kimga qanaqa. Kimdir 19, kimdir 2 qo'yapti, bu qo'ydi. 18 dan. Shunaqa. Endi hammani olgan o'zi narxi ham bor-da. Siz balkim arzonroq, kimdir balki ancha qimmatroq, 50 ming. Endi 150 ta qo'y keldi bizga ham, ichacha foyda qilsa Alloh barakasi bersin. Xudo xolasa. Xullas 18 dan akalar kami bor, telefon qilaverasizlar. Teng yarmini bo'lib olsangiz ham o'sha narxdan ketadi. 10-15 dan shuni tanlamasdan haydab olsangiz ham ketaveradi akalar. Tez ketadi. Bo'ylari o'sha 70 sm yuqoriroq ham bor, pastroq ham bor. Shunda 72 olsa. Shuna shuncha sm deb aytganimiz yo'q. Imkoniyat bo'lsa kelinglar, ko'ringlar, tanlab oling, imkoniyatingizga qarab zo'r bo'ladi. Gulbayramda o'sha gap. Gulbayram juda avjiga chiqqan akalar. Gulbayramga kelmaganlar Namanganga keling, gullarni ko'rasiz akalar, vabshe dahshatlari chetda. Ko'rib qo'ylarni olib ketasizlar. Keyingisi akalar 24 bosh hozirgilar partiyasidan faqat ozgina farqi bor. Yoshroq ular, kunida tug'ilgan faqat 15 kunlik, 20 kunlik farqi bor. 24 bosh ekan, quloq butina bularda ham. Ha, bularda ham quloq butun. Ichida sovlig'i bor dedingizmi? Ha, 2 ta, 3 tasiniki yana bor, qolgan bular quloq butun, 3 dona sovlig'i bor. 3 bosh sovlig'i bor. Bular qanchadan qilib berasiz? Bularni 16 yarim dan qilib beraman, hoja aka, optimga. 16 yarim dan. Ha, bir joyga. Kami bor-a? Optimga olishsin, bir joyda kami bor, xayrini qilib beraveramiz. 1 million 650 ming so'm nagilar kam bor. Bularga ham M urilgan, faqat oqda. Nagilarga ko'p ko'kida urilganmidi? Ha, unda ko'kida urilgan. Farqi bor ekan buni. 1 million 650 so'mdan 650 ming so'mdan kam bor ekan, akalar, tushib beriladi. Yebichiga garantiya, uyingizgacha yetib boradi bular. Hoja aka, 1 million 600 mingdan baraka mashlar. Mashlar-a? Ha, 10 ming, 20 ming kerak yo'q. 1 million 600 dan Samarqandgacha baraka. Samarqandgacha baraka. 24 tasi. 24 sog'lom. Ha, 3 ta urg'ochisi bor, qolgan qo'chqor bari. Sog'lig'ini olmayman desa, qo'shqon ham. Beraveraman o'shanda ham, hoja aka. Sog'lig'ini olaman desa ham beraveradi. Beraveradi. Quloqlari butun, qarang, uzunligini quloqlari ham uzun. Xudo xolasa, birinchi qo'l ishonarli bola. Bugun soat ertaga yo'q qilmaydi. Endi xudo ko'rsatmasin, bir nuqson ayib bo'lsa, shu vaqtgacha birta birandasi pretenziya bo'lmagan bo'lmasin ham, mabodo. Ishonarli bola ekan, hali oson, nima bo'lar ekan, aldamaydimi ekan, qo'y keladimi ekan degan narsalar bo'lib qolishi mumkin-da. Bunaqa narsa xudo xolasa yo'q, bemalol tavsiya qilaman, olaveringlar. Birodarlar, mana sog'liqlardan endi xudo xolasa sog'liqlardan so'raganlarga ularga pichka qo'yib qo'yishdi mana. Pichkalari bilan akalar, hammasi sog'liq ekan, 17 bosh. Mana shu 4 oylik, 4 oylikdan oshmay, 4 yarim oylik sog'liqlar. Qonini qarang bular, yomon yeydigan jonivorlar, buni qarang. Mana shunaqa sog'liqlardan olsangiz xudo xolasa zo'r o'zgaradi. Yeb bersa bo'ldi akalar, salqinda boqib bersangiz bo'ldi xudo xolasa. Narxini ham o'ta qulay qo'yaman deyapti. Qancha beraman deb o'zingiz ayting. 1 million 400 dan beraman. 1 million 400 qo'yardi akalar. Optimga. 1 million 400 mingdan optimga. Olinglar, vahshiy degan lekin. 17 ta soni. Bu bitta joyda turib, quruq xashak yeb shunaqa bo'ladi. Agar buni daladashda bog'i bor akalarimiz olib qolsa, yo tog'da bo'lib qolsa, uhu. Buni pitichkilar bor, ikkitaga aylanadi, sirasi. O'qqa Telegramda o'qidimi deydi, xuddi shunaqa bo'lib qoladi. 1 million 400 mingdan, lekin hozirgi shu kundagi vaziyatda akalar tavsiya qilaman. Bu qo'ylar aniq 20 kun, 25 kundan keyin akalar oshadi. O'zi har kelganda kundan keyin qo'zlar katta bo'lib kelyapti-a. Narxi ham sal o'tkazsak, narx qo'shilib-qo'shilib qo'zlar ham kattarayapti-da. 14 dan akalar sog'liq qo'y olaman deganlarga jo'natib qo'yamiz. 4 oylik, 4 yarim oylik sog'liq qo'zchilar. Akalar mana legendalar ajratib qo'yibdi mana. Tepaqo'rg'onda legenda qo'zlaridan akalar. Nechta soni? Soni 12 ta. 12 ta. Nechta sog'liq dedingiz? 4 ta urg'ochisi bor. 4 ta urg'ochi bor ekan. Akalar mana 4 tasi kichikroq urg'och, hozirki kattalari qo'chqor. Kichinalari urg'ochi. Akalar kattalari 70 dan baland ekan, o'g'illar 70 dan baland ham bor ekan. Lekin 60ligi ham bor ekan, sog'liqlar 60 chiqsa kerak menimcha. Bitta kichikroq bor sog'liqcha. Mana qo'chqorlar katta ekan lekin 7 oylik, 6 oylikka yaqinlashmagan shekilli ular. Qanchadan qilib berasizlar, muhodim? Hammasini olganga qancha qilib berasiz narxini? Hammasini olganga 18 dan beraman hoja aka, narxi ham zo'r. Qo'yg'i suyug'iga. Ha. 1 million 800. 12 tasini 1 million 800 mingdan beraman. 3 ta 4 ta kichinasini qanchadan qilib berasiz? Mana shu kichik sovliqlari bilan 4 ta sovliq ham qo'shib berasiz siz. 16 yarimdan beraman.
16 yarımdan. Tırta solu bir tek o çıkar. Ha. Ha? 16 yarımdan gire bana. Maaşlar soğuluklar bana. Hoca ki 8 tek o çıkarını alırsa 18 yarımdan verir mi? Ana bonus. 8 tek o çıkarını alırsa ya? Ana bonus ha. Ana gire. Karşı zorlar falan. Hakikaten kozlar var. Birinci çıkan kozlar diye bak maaşlar. Şimdi orayı. Birinci çıkanlardan. Kattayken. Ben yürüyorum maaşlar. Onlar yaman çıktılar da. Ha, zor yerken, hemen köstüymesin. Yebiç, ötte zor erken koydular. Eğer tavsiye edilmez, sağlığı gelip kuda kolaysa garantiye bulan, hemen basa. Şenerle koyulam, ana, moğollar da alayım, birini çıkarlar. Moğollar izlenen katta gibi, iki de sarıga. Katta rağa. Moğollardan katta rağa gelip. Ekeler zor nakb oldu, tavsiye edilmez, bizi pastane güzel duruşken ekeler var. Eğer canınızı tavsiye edilmez, diğerler kol yapıp dışarı, yani. Ana, kuda kolaysa yakış kozlar. Like'ı basıp, otenge rahmet deyip duruşsa, acaba bundan arzalarını hep gelemez. Kuda kolaysa, nomor da etin. 2 gün, 3 gün kulama yürüp, hep gelip sorusu ki koylardı, acaba. Haşı. Bir iki kaç sezonda işlep kolaydı. Ha, işlep kolayam deyip, kegen ha, ilacın barıca, narkını yapıp, zor kıberi yapıyoruz. Bada o kollar diyen, bereket olsun diye yapıyoruz. Peki de bir şey olsun, kozu sezon uzak borsa 2 yarım ay bulandı kolay. Ondan yine tohlu götürdü, çöpürlerki satmaya koyandı da, şunun için. İltimos ki qo'z sezon tugunay juda ko'pchilik o'tganlar dilim o'qigan undan oldingilar bu yil ham aniq qiladi. Qo'zi kerak topish iloji bormi deb. Akira iloji bo'ladi, baribir qimmat bo'ladi. Qo'shilar, narx qo'shilar. Qo'z sezon o'zi boshlanganda bir oshadi, keyin shu bilan qo'z sezon tugaganda oshadi. Yana 10 kundan keyin hojaga mashq qo'yamiz, 2 million bo'ladi. O'sha aytayapman. Kam shunaqa bo'lganda o'tgan yilga. Kam 2 bo'lmasa 2 dan oshadi. O'tgan yilgi biz videolarni kuzatib yurganlar bo'lsa, o'zi biladi o'zi. O'tgan yil mendan hojaga qo'y olgan odamlar 1 yil boqqanlari bittasining puliga 3ta olyapti. Ha, 10 ta qo'yganim 30 ta qo'z olyapti hozir. Ana. Ana baraka. Nomerni bering bo'lsa. Nomer 94 lik. Aha. 300 300 9300. 9300. Mobodo ko'tarib javob bera olmasam, Telegramga yozishaversin. Endi biz telefon tinmaydi. Abzatni javob beramiz. Qo'y deb telefon qo'yaring, qo'ya olamiz deb qo'ysa bo'ldi. Deb qo'ysa qaytaramiz, xolos. Akalar, sog' bo'ylar. Hamma ishlariga chorvasi Alloh baraka bersin. Qo'yolmasangiz ham kelib akalar Gulbayramni ko'rib ketinglar, mazah qilib ketasiz. Salomat.